9 epizod. Начали. Chiqavering. Bu yoqqa yaqinroq. Iltimos, gapimni eshitgin. Onamlarning gapini eshitdim. Ular nomidan o'zim uzr so'rayman. Ularning nomidan o'zim uzr so'rayman. Jahl ustida bilmay gapirdilar. Jahl ustida. Onang to'g'ri gapni aytdilar. Bizni oramizda hech hech narsa bo'lishi mumkin emas. Men ajrashganman. Menga buni ahamiyati yo'q. Men seni o'sha Gulnoza deb bilaman. Boshqa gaplar men uchun bir pul. San uchun bir puldir, lekin mahalla ko'yi onang uchun emas. Meni tinch qo'ygin. Onang uchun bir pul emas. Meni tinch qo'y. O'zingga mosini topasan. O'zingga mosini topasan. Baxtli bo'lasan, Anvar. Yo'limdan chiqib hali baxtli bo'lasan. Ikkinchi epizod. Nachili ketdik. Iltimos, meni gapimni eshitgin. Onamning nomlaridan uzr so'rayman. Ular nomidan o'zim uzr so'rayman. Jahl ustida gapirdilar. Onang to'g'ri gapni aytdilar. To'g'ri gap aytdi. Bizni oramizda hech narsa bo'lishi mumkin Hech emas. narsa bo'lishi mumkin Men emas. ajrashganman. Men ajrashganman. Menga buni ahamiyati yo'q dedim-ku. Men seni o'sha Gulnoz deb bilaman. Boshqa gaplar men uchun bir pul. Boshqa gaplar men uchun. Sen uchun bir puldir, lekin mahalla ko'y onang uchun emas. Mahalla ko'y onang uchun emas. Meni tinch qo'y, o'zingga mosini topasan hali, baxtli O'zingga bo'l. mosini topib baxtli bo'lasan.